Assalomu alaykum, obunachilarimiz. O'sha bizda har doimgidek bitta kitob, 1 yil foydalanish 100 ming so'm kanallarimiz bor edi, esingizda bo'lsa. Birinchi navbatda bepul kanallar aytadigan bo'lsak, bepul kanallari mana Kimyon yo'ldan kitobimiz bepul qilganmiz, ya'ni o'tib bemalol obuna bo'lib qo'yib videolarni ko'rsanglar bo'ladi. Keyin e'tibor bersanglar, bizda sertifikat kitoblarimiz bor va mana ko'rib turgan hammalarimiz kanallar, kitoblar yechimi mavjud bizda. Bitta kitob, masalan, mana bu Tongga ta'rif kitobi 100 ming so'm 1 yil uchun, ya'ni bitta to'lov qilasiz bir marta va 1 yil bu kanaldan videolarni ko'rib foydalanib ketaverasiz. Sertifikat kitoblari ham bor, mana tavsiya beramiz sertifikat kitoblarini, hammasi mavjud. Mana bu e'tibor bergan bo'lsanglar, mana bu kitoblarimiz tayyorlanmoqda, tez kunda уже bular ham joylanadi kanallari. Keyin bepullari, mana bular ham bepul. Ba'zilari kanalda bo'lib tursanglar bepul ham qilinadi. Endi mana masalan sertifikatlar 100 ming to'lov qilib mana bu kitob yechayotgan bo'lsa buni yechasiz, mega ishlatgan bo'lsa mega ishlaysiz yoki A plus ishlatgan bo'lsa 100 ming to'lov qilasiz bir marta va kanaldan videodan foydalanasiz. Kanallar hozir ko'rsatib o'taman. Pulli kanallar mana Tongga ta'rifga keladigan bo'lsak, mana yechimlar, videolar joylab ketilmoqda va e'tibor beringlar, mana bu mavzular mundarijasi bosiladi har doimgidek va masalan kristal gidratlar mavzusi kerak, bitta bosasizlar, mana kerak mavzu, masalan 44-savol kerak bo'lsa 44ni bosib ko'rib ketasizlar, 44-savol mana yechimlari ko'rib borasizlar. 44-savol ishlaymiz, shu tartibda bo'ladi yechimlar. Bizda ammoniy savol video yechimda bo'ladi. Mana shunaqa o'tkazib ko'rib pauza qilib yozib olsanglar ham bo'ladi. Mana yechimlar mana video tartibda umumiy joylanadi. Shunda ko'rsanglar bo'ladi. Mana 8 endi bo'ldi. Yechimlar shu tartibda video bo'ladi va o'sha bitta to'lov bitta kanalga 100 ming so'm etib belgilaganmiz. Qaytadan tushuntiryapman. Endi masalan boshqa ikkinchi qismini ham xuddi shunday yechimlar qilib ketyapmiz. Mana kimyo muvozanat bo'lsa 16.1 kerak, bitta bosasizlar, mana yechim o'sha 16.1 da ko'rib ketaverasizlar. X dan Kimyo ikkinchi qismda Tongga ta'rifda. Sertifikat kitoblari ham xuddi shunday. Masalan sertifikat kitoblari ham xuddi shunday tartibda joylangan. Mana ko'rib ketaverasiz, variantini bosasizlar, keragini ko'rib mana 6-savolda A plus ishlab ketaverasizlar. Mana sertifikat ikkinchi savol yoki mana bu Rush model yangi chiqqan kitobimiz tavsiya qilamiz. Savollar standart darajada, o'sha umumiy variant bosiladi, keragi bosiladi va mana 22 kerak bo'lsa o'tib mana ishlab 22-savolda sertifikat kitoblari ham xuddi shunday tartibda bo'ladi. Massasi 16. Tanishtirib o'tdim hammasini. Mana ko'p kitoblar, masalan mana bu ham bor, bu ham bor. Bosib ko'rib ketaverasizlar. Mana yechimlar joylangan, keragini bosasizlar, ko'rib ketaverasizlar bemalol. Mana buniki ham bor, mana yechimlari. Mana buni tez kunda buni ham joylaymiz. Kimyo Buxoroni meganiki ham bor. Mana masalan mega to'plam ishlatgan bo'lsalar, qaysi mavzu farqi yo'q. Masalan okislanish darajasini bosasizlar, 55-test kerak bo'lsa ko'rib mana mega kimyoni ishlab ketaverasizlar. Azot keyingisi -3. O'sha kanalimiz, kanallarimiz bir marta to'lov qilinadi. Shu kanallarga qo'shib boramiz. Kanallar ko'payib boraveradi. Tekin kanallar aytdingiz, mana tekin kanal bu a'zo bo'laverasizlar. Tekin kanalda mundarijani bosasizlar. Qaysi kerak bo'lsa, masalan oddiy efirlar bosib mana ko'rib ketaverasizlar. O'sha tekin kanal ham xuddi shunday. 5-savolda bесплатный ham qilib qo'ydik, tekin ham foydalansin obunachilarimiz deb. Buni ham ko'rib ketaverasizlar. O'sha kanallar o'sha to'lov qilinadi. Mana bu tartibda bo'lsa, mana shular hozircha mavjud kitoblar yechimi. Mana bular tez kunda bo'ladi. Agar talab bunga yuqori bo'lsa, shuni ham qilib ketaveramizda, talabga qarab qolganlarni joylab boryapmiz. Ba'zilarida savollar qolib ketgan bo'lsa, so'rasanglar bo'ladi. Masalan, mana bu kitoblarda qolib ketgan bo'lsa, agar bironta yechim yoki tushunmasanglar, shuni so'rasanglar ham bo'ladi. Bir martalik to'lov mana 100 ming so'm mana shu kitobga va 1 yil foydalansizlar, bo'ldi. 1 yilgacha chiqarib yubormaymiz sizlarni. Даже undan ham ko'p, endi 1 yildan ham ko'proq foydalanishlari mumkin. Xuddi shunday tartibda sertifikat kitoblari mana shular qilingan. Bepullari demak bitta, ikkita, uchtasi bepul. Qaysilarida yana bepul qilishimiz mumkin. Shuning uchun kanalimizni kuzatib boringlar.